Termiz şehrinde 5 təşəbbüs olimpiadası doğrusunda sportin yengil atletika, stol tenisi, voleybol turları boyunca viloyat bosqichi musobaqalari bo'lib o'tdi. Minglab mahalla yoshlarini jamlagan bellashuv tafsilotlari hozirgilab hamizdan o'rin olgan. Prezidentimizin mahallelerde yoshlarni ommaviy sportga jalb qilishni yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Surxondaryo viloyatida ham 5 tashabbus olimpiadasi doirasida viloyat bosqichi musobaqalari yuqori saviyada tashkil etildi. Mazkur musobaqaning dastlabki bosqichi mahallalarda o'tkazildi. Termiz shahrining Surxon arenasida 3 kun davomida bo'lib o'tgan viloyat bosqichi bellashuvida 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan sportsevar yoshlar ishtirok etishdi. 5 bosqichli 5 tashabbus olimpiadasi butun respublikamiz bo'ylab bo'lib o'tmoqda. Aynan 5 tashabbusli deb atalishining asosiy sabablaridan biri bu 5 bosqichda o'tkaziladi. Ya'ni mahalla bosqichi, sektor bosqichi, tuman bosqichi, mana bugun 4-chi bosqich, ya'ni viloyat bosqichi bo'lib o'tmoqda. Aynan bugun Surxondaryo viloyatida qizlar o'rtasida voleybol sport musobaqasi bo'lib o'tmoqda. Bunda 16-21 hamda 22-26 yoshdagi sportchi qizlarimiz o'zaro bellashmoqda. 5 bosqichli 5 tashabbus olimpiadasini o'tkazishning asosiy maqsadi ham chekka-chekka hududlarda ham shunaqa iqtidorli, iste'dodli yoshlarimiz borligini va ularni ham sportga bo'lgan qiziqishini yanada oshirish, ularni jismonan chiniqtirish maqsadida olib borilayotgan tashabbuslardan biri deb bilaman. Har bir ishtirokchi respublika bosqichi yo'llanmasi uchun bor mahoratini ishga soldilar. Bellashuvda kuchlilar g'alaba qozonishdi. Mazkur musobaqa g'oliblari turnirning respublika bosqichiga ishtirok etish yo'llanmasini qo'lga kiritdilar. Ular orasida yengil atletika bo'yicha 1 kilometr masofani birinchilardan bo'lib bosib o'tgan Jasmina Nuriddinova ham bor. Umuman olganda yengil atletikaning o'rta va uzoq masofaga yugurish turi bilan shug'ullanaman va shu masofada ko'plab musobaqalarga qatnashdim, marafonlarda qatnashdim va faxrli o'rinlarni egalladim. Bundan keyingi yutuqlarim ham endigi bo'ladigan mana shu 5 tashabbus olimpiadasi doirasida respublika bosqichiga birinchi o'rinda oldik. Demak, yo'llanma beradi va umid qilaman, men respublika bosqichida ham faxrli o'rinlarni egallayman. Aytish kerakki, Termiz shahrida o'tkazilayotgan bahslarda vohaning 721 ta mahallalardan saralangan yoshlar ishtirok etdi. Muhimi mazkur musobaqalarda yoshlarning jismoniy mahoratlari oshmoqda.